Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ayni paytda poytaxtimizda soat 21:43 daqiqa o'tmoqda va ushbu fursatlardan boshlab siz Toshkent telekanalida Xiyobon dasturini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Studiyada men Nozimjon Mo'minov hamda hamkasbim Kamola Nasimova. Assalomu alaykum. Sog'inchlar, esdaliklar va yoqimli xotiralar haqidagi Xiyobon dasturi bir hafta o'tib yana siz bilan birga jonli efirda. Albatta, o'tayotgan har bir dam ertaga tarixning bir bo'lagiga aylanadi va faqat o'sha kundan qolayotgan xotiralargina bizga taskin beradi, ko'nglimizni yoritib turadi. Va bugun ham Xiyobonda ana shunday xotiralarni esga olamiz va umid qilamizki, ushbu jarayonda siz ham biz bilan birga bo'lasiz. Mana hozir bahorni kuzatish arafasidamiz. Bu yilgi bahor bizni yomg'irlar bilan ko'p siyladi. Aynan kuni bo'yi yoqqan yomg'ir ham bizga bir yoqimli xotiralarni eslashga yana bir imkon berdi desak ham bo'ladi va ayni choq biz sizlarni siz sog'ingan ijodkor bilan yana diydorlashtirish arafasidamiz. Demak, biz bugun ana shu xotiralarni xonanda Qobiljon Ibrohimov bilan birgalikda esga olamiz. Marhamat Qobil aka. Marhamat Qobil aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Qobil aka, kayfiyatlar qalay? Yaxshi, go'zal kayfiyatlarimiz. Sizlar yaxshimisizlar? Studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat. Ayni mana kechki payt, sokin oqshom boshlanyapti. Va mana shu oqshomning kayfiyatiga bugungi Xiyobon dasturimiz ham hamohang. Mana shunday sokin oqshomda nimalarni eslashni nimalar haqida suhbatlashishni xohlardingiz? Qanday xayollar bilan keldingiz Qobil aka? Endi xayolimiz televideniyaga kirib kelsak, o'sha bolaligimizni eslaymiz. Bolaligimizdan televideniyada katta bo'lganmiz, deb mubolag'a bo'lmaydi. 10 yoshimda shu televideniyaga qatnaganman. Kirishim bilan Murabbos Mirzaahmed degan ismi tushganlar. Undan tashqari Nabijon aka Sobirov. Ko'pchilik endi o'tib ketgan. Televideniya darg'alari shunaqa odamlar eski salon. Qobil aka 10 yoshdan qatnab nima ishlar bilan, nima mashg'ulot bilan mashg'ul bo'lgansiz televideniyada? Endi shu 10 yoshimizda bizning mahallamizda to'garak bo'lardi, drama to'garagi. Murabbos Mirzaahmed o'sha yerda dars berardi. O'sha yerga qatnardi. Demak, o'sha mashhur otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining rejissyori. Ilk ustozingiz ekanlar desa. Ha, birinchi ilk ustozimiz. Teatr masalasida, keyin ustozoda akamlar Alloh rahmatiga olgan bo'lsin hammaligini. Hokamlar, keyin hokamlardan keyin Husniddin Xoliqovga shogird tushdim, keyin Husniddindan keyin Oxiriddin akani shunaqa qilib shu darajaga yetdik. O'shalarning duosini olib, fotohasini olib. Qobil aka, yoshligingiz Eski shaharda o'tgan, Sag'bon ko'chasida yashagansiz va ayni kunlarda ham shu yerda istiqomat qilasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Va aynan shu Toshkent bilan bog'liq xotiralaringiz ham ko'p bo'lsa kerak, aynan bolaligingizni eslatuvchi. Ha, juda ham ko'p, juda ham ko'p. Asha Murabbos akani oldilariga chiqardik, manga laqam qo'ygandilar, multfilm. Hali kelmasam so'rarkanlar, multfilm qanidir kanda, endi bolalar kim multfilmdir kanda? Ammo ham ko'chada turadi-ku, yaqinda mahalla. Oramiz 500 metr bo'lsa kerak, to'garak bilan. Abdulla Nabiyev to'garak bo'lar. Multfilm qanidir, bolalar kim multfilmdir kanda, Qobilni so'rashyapti deyisharga. Shunaqa, endi yo'da ichimizda Alloh rahmatiga olgan bo'lsa, Abdurahim akam bor edilar. Abduvahob. Shun bola. Ular bo'lganlar. Maqsudov. Fatxulla Maqsudov. Fatxulla akam bo'lganlar bizlar bilan o'sha to'garakda qatnashganlar. O'sha dramaga qatnashib, keyin Babur san'at meni o'ziga chorlayvergandan keyin qo'limga doira oldim. Keyin doiradan keyin baraban chaldim, barabandan keyin Husni akamga shogird tushib fortepiano. Fortepianoga o'tirdim. Keyin bir joyda ashula aytsam bo'lar ekan deyishdi. Endi nima deydi? Qanaqa yangi ashula chiqsa, misol uchun ishxonamizda men o'sha kiritardim-da programmaga. Men boshlardim. Endi hofizlar boshqa. Men muzikant bo'lganman. Sozanda bo'lgan. Keyin o'shani men bolalarga chaldirish repetitsiya qildim shu men ashula aytishim kerak bo'lganda. Xopiz yo'q-da endi. Xopiz keyin keladilar. Bolalar bilan chalishib yetishib, o'sha narsani o'rganavurardik. Men programma olib kelib urardim. Keyin men qarab o'zingdan bir ashula aytgin deb. Bir akaxonim ashula aytib ko'rgan, qarib men to'yda aytibordim deydi. Keyin xopizlar o'ziga tushishdi, boshqa o'rtalar ochilgan, boshqa qilgan. Hali to'yxonani egasi anu bola aytsin degan ekanda. Ko'rdingmi, ana birinchi marta ashula aytding, u sani so'rashyapti. Necha yosh edingiz o'sha paytda?
Endi o'sha paytda 16 yosh bo'lsam kerak. 16 yosh. O'zi aytishadi-yu, sozandadan yaxshi xonanda chiqadi deb. Chunki musiqiy bilimlarni, musiqiy savodxonligi bo'lsa, xonandalik u qadar qiyin kechmaydi. Endi haqiqatan ham usulchi bo'lganman-da. Yon qo'shni, jon qo'shni deydi. Endi uyda anu to'g'irlashar bu qilganimda mana qo'limdan yetaklab Elmurod Islomov oldiga olib borganlar qo'shnimiz. Doyada qatnashib, ular Elmurodiga shogird bo'lganman. Keyin shodli raqs ansamblida borib endi qop ketadilar deb o'zlari bilan men ularga akompaniyament bo'lganman, ularga doira kelishlar yo'q qolsa o'shalarni uniga chalib berardim. Kichkina bola shunaqa narsalarni chalayotdimi deyishgandi. Ilk sozingiz doira bo'lgan. Doira. Ilk soz. Doiradan elim akamlar. O'sha doiradan keyin barabanga o'tirganman. Endi barabanni ham o'zim sulux eshitib chalib. Ha, keyin Husni akam ko'rsam ishqoz bo'lardim-da, qo'llariga qarardim-da. Misol uchun bir odam chalsa 5 dona barmoq ishlasa, Husni akam 10 barmoq ishlardi. Mana shu qanaqa qilib buncha narsa endi etdan chiqayotgan ohang boshqacha. Kasal qilib qo'yadi odam bu. Ashulachilikni ham yo'nalishi Husniddin Xoliqov top berganlar. Men Qobil Ibrohimov yo'nalishini Husniddin Xoliqov mana o'sha yo'lga solganlar. Kuchli bastakor, juda kuchli aranjirovchi, kompozitor bo'lganlar Husni akam. Endi men unaqa kuchli aranjirovchi, bastakor bo'lmadim-ku, lekin Husni akam yo'nalishlaridan shu xop uzilini. Yaxshi xonanda bo'ldingiz, mashhur xonanda bo'ldingiz o'z davrida, to'g'rimi? Ha. Va qo'shiqlaringizni ko'pchilik yoddan biladi. Shunaqa. Ochig'ini aytganda, bugungi xiyobonga, bugun ko'rsatuvga taklif qilishimiz bo'yicha ham o'sha dastlabki aytgan qo'shiqlaringiz, chunki biz o'sha qo'shiqlarni ohangida, o'sha qo'shiqlarni ruhida ulg'aydik, katta bo'ldik. O'sha qo'shiqlar bizni hali ham yuragimizda titrab turadi. Chunki har bitta qo'shiqda qaysi bir insonlarni o'zini dardi bor, o'zini hikoyasi bor, o'ziga yarasha bir tarix bor bularda. Shuning uchun endi mayli bu haqida yana to'xtalamiz. Endi bugun mana shu maktab bilan bog'liq qanaqa xotiralaringiz bor? Nimalar yodingizda qolgan? Maktab tadbirlarida Ibrohim qani direktor oldiga chaqirishgan. Endi anu guruhimiz bor-da endi bizlar. Guruhingni olib kela olasanmi? Men ham o'quvchiman, men ham bir o'ynab kulgim keladi. Yo'q. Men endi o'sha yerda ham yoshligimdan o'sha xizmat qilishingiz kerak. Xizmat qilish. Tadbirlarga jalb bo'lish. Ha, ansambl chaqir. Tashkiliy ishlar, o'qituvchilar ham baraka topsin. Deymanki, yaxshi ham urushgan ekan, san'atkor bo'lib yetishdim. Direktorimiz ham Ibrohim bilan akamlar ham meni ustozoda deganimni haligi aytgan. Ular ham ijodga yaqin inson bo'lganmilar? Akamlar ham Gilerda o'qiganlar. Demak, musiqiy bilimlar bo'lgan. Men ham Gilerda o'qiganman, tez bitirganman Gilerda. Ha, muddatni oldin bitirgan. Ha, endi mahalla yaqin ko'gilarga. Ha. Qochib ketib qovurardim. Men oxiri bo'lmagandan o'zimni maktabimga qaytarishgan. Bundan san'atkor chiqmaydi deyishgan. Endi ba'zi shunda bo'lsa ham shu ba'zi san'atkor bo'lmaydi. Musiqa darsi bo'lsa ham birinchi bo'lib men qatnashardim. Keyin o'sha solfejo deydimi, o'shalarni o'rganib, o'sha ustozlardan-da shunaqa yo'nalishga kirib ketdim, baribir san'atga kirib ketdim. Bir kosibchilik ham qildim. Yigit kishiga 40 hunar oz. Ha. Mana shunaqa bo'ldiki, sinfdoshlarimiz menga endi direktor aytdilarki, 8 bitirmoqchimisan dedilar. Ha, dedim. Sen o'qigan, sen o'qishing kerak dedilar. Endi qarasam, og'aynlarim ko'chada turishibdi-da. Ular 8 bitiryapti. Aytdim, og'aynlarimdan qolaman men dedim. Ketaman dedim. Keyin haqqa deb bolalardan so'rsa, kosibchilikka. Bordi kosibchilikka. Beshoqochga. Shu anu birinchi kombinat deydimi, poyabzal fabrikasiga bordik. O'sha yerda ham o'qidik. San'atku maniki. Xizmatlar ko'p chiqib qovuradi. Ketib qovuraman. Faqat san'at sizni o'ziga chorlay bergan. Shunaqa. Chunki o'zingizni ana shu muhitda emin, erkin his qilgansiz. Radioda, televideniyada bu narsa yangi narsa eshitib qolsa, o'shani ishlamagunimcha ko'ngli xotirjam emas. O'shani topib, qattan bo'lsa kassetasini sotib olib, ishxonaga borib, do'mkultada ishlardim. O'sha yerda ham vokal instrument ansambli rahbari bo'lgan. Shu ko'pki urardim. Qobil aka o'sha 90-chi yillarning boshlarida birinchi tanigan qo'shiq buncha kimizdi bu bunchani qo'shig'i. Umuman mana shu qo'shiqda garchi timsollar bilan tasvirlangan bo'lsa ham, bunda o'sha muhabbat dardi, muhabbat armonlari, ayriliq darmonlari kuylanganda. Umuman mana shu dard demak o'sha paytlar o'zingizga ham begona bo'lmaganda, to'g'rimi? Hayotingizda ham demoqchiman. Ha, to'g'ri. Endi
armiyaga ketishdan oldin endi bir qizga ko'ngil qo'yganman. Keyin uni adalar bilib qolganlar. Direktorim bilardi. Adalari meni urushib berganlar. Sen oldin armiyaga borib kelgin, keyin uni xayolda yurasan deganlar. Keyin esingizda bo'lsa, u paytda armiyaga bormagan yigitga qizini bermasdi birov. Shuni yozilmagan qoida bo'lgan o'sha paytda. Ha. Bu tug'ilgan kunim 1-mayda bo'lsa, 30-aprelda armiyaga ketib borganman. Armiyaga bormasa qizini bermas ekan. Keyin armiyadan keldim. Etiklik 2-3 marta oyimlarni jo'natdim sovchilik qilib. Keyin ular aytishdiki, san'atkorga qiz bermaymiz deydi. Ikkinchi zarb. Romanlar. Keyin o'sha kezlari shu g'unchani xirgoy qilib yurardim. U qiz turmushga chiqib ketdi. Ko'zim oldida ko'radi, keyin Husniyaga ham aytdilarki, shu studiyaga kirgan paytim 1-chi marta kirib olman kabinkaga. To'rtta devor ichidaman deb his qilgan o'zingni. Iloj bo'lsa so'zni yoddan bilasan, svetlarni ham o'chirib qo'yinglar. Xayolingga nima kelsa, o'sha dardingni o'ylaganda o'shandan sandan kelib chiqadi. Kirib ketgan ashulaning ichiga, hayotga kirib ketgan, hayotga kirgan o'sha. Ichingda nimalar o'tyapti, nimalar o'tgan o'sha paytda deb menga endi yo'nalish berdilar-da. Nimani o'ylayman men aytib kirgandan keyin bu g'unchani aytayotganda? Kimni o'ylayman deng? Ha, uzib ketishdi g'unchani. Shunaqa qilib o'sha g'unchani dard bilan husnaganman. Chunki o'zini yuragida dard bo'lmagan odamdan bunaqa dardli ohang chiqishi qiyin-da baribir. Shuni his qiladi odam eshitib turgan paytda. Va shu inson o'sha qo'shiqchining dardi qo'shilgan qo'shiqlar ham shu bois balki insonlarning ko'ngliga yetib bor mashhurlikka erishar ehtimol. Menimcha hozir aynan shu qo'shiqni eshitish fursati. Ofarin degan bir tanlovda ijro etgan ekansiz buni yana bir variantda. Lekin afsuski uni ushbu tasvirlarda sifati talabga unchalik javob bermagani uchun biz foydalana olmadik va klip qilingan varianti bor ekan. Hozir demak mana shu g'uncha qo'shig'ini klipini birgalikda tomosha qilamiz. Sensu de John.
yetar to'xtamay eslarman uni o'shal payt ochilmagan nozik g'unchani g'uncha endi ochilib gulga aylangan har zamonda kaminani esga olarkan Ajratib mendan Qani endi bo'lguncha Eslayman umon Sensiz o'tdi jon ginam Kunlarim bedon o'sha qo'shig'i bilan o'sha davrlarda yana bir eslagandek bo'ldik va Qobil aka shu o'rinda yana bitta narsani eslatib o'tmoqchi edim. Biz xiyobon dasturida kamollar xabaringiz bor. Ko'plab video lavhalarini ishlatamiz va ayrim paytlarda ularni arxivlardan topish imkoni bo'lmaydi. Shunda YouTube kanallardan foydalanishga to'g'ri keladi va ushbu qo'shig'ingiz ham muxlislaringiz tomonidan saqlab kelingan, YouTube ga joylashtirilgan tasvirdan foydalanildi. Fursatdan foydalanib YouTube dagi Nibax kanaliga minnatdorlik bildirib qo'yamiz. Mana shu video materiallardan foydalanganligimiz uchun. Qobil aka, mana g'uncha qo'shig'idagi dard sizga begona emasligini bildik. Endi bu qo'shiqni yaralish tarixini ham so'zlab berdingiz. Umuman bu qo'shiqni yaralishda kimlar bilan hamkorlikda ishlagansiz va qancha muddatda shu qo'shiq yaraldi? Umuman bu qo'shiqni ijro etganingizda necha yosh edingiz va qayerda ijro etilgan birinchi marotaba? U qo'shiqni o'zi xirqa qilib yurardik. Aytdim-ku hali. Demak, bu qo'shiqni sizdan avval kimdir ijro etganmi? Buni To'lqin aka Isroilov yozganlar. Endi hozir bormilar, yo'qmilar? Xonanda bo'lganlar. Xonanda bo'lganlar. Keyin oldilarga borib, To'lqin aka shu ashulani aytmoqchiman desam. Aranjirovka kim qiladi deganlar. Husni aka olib bormoqchiman deganman. Agar Husnishka dedilar, Husnishka qilsa mayli, davom, roziman deganlar. Keyin shu nimadir bo'lib, kasalxonaga yotdim, davolanishga endi. O'sha yerda Navruz kezi ekanda, Navruz bayrami arafasi. Shunda men o'zimni sozandam, Doirakash, Abbos, Qobil, men Beshyog'ochga chiqib kelay dedi bozorga. Bu narsa olib kelaman dedim. Xo'p dedim. Gazet ko'tarib keldim. Gazet qarasak, Botir Zokirov xotirasiga bag'ishlab o'tkaziladigan ko'rik-tanlov e'lon berilgan xohlovchilar. Keyin qatnashmaymizmi dedim. Aytdim, "Voy, nima bilan qatnashamiz?" dedim. Qunchani qilding, 1000 marta borasan, Husni aka mollaringni 1000 marta so'raysan, 1000 marta aytaman desa, qilmayapmiz. Qachon ekan desam 3 apreldan boshlanar ekan desam. Hali vaqt ham qolib kam ekan-ku dedim. Bilmayman, ertasigami, endi nega endi eslayman.
konsertni brigada bilan muhrdan xoli qilib bandga kirib kelganlar Navruz bayramiga. Tasodifan. Husnida Xoliqxon keladilar. Shapir gazetni ko'tarib bordim, Husnidan ketdim. Ko'rishdim, sen nima qilsam, aytdim, mana shunaqa davolayapman. Bo'pti yaxshi. Nima dedilar? Mana qanaqa narsa bor edi. Mana qanaqa konkurs bo'yotgan ekan desam, chiqmoqchimisan dedilar. Ha, desam, ashuling bormi dedilar. Men aytdim, bor desam, bo'lmasa menga skeletini kasetaga yozib tashlagan, men ko'raman, eshitib ko'raman dedilar. Bo'ldik, palisadan qochdik. Yana san'atni ketidan uyga borib, haligini skeletini tushirib, Husnaga ham kasetani berib, o'zimiz balsiga qaytdik. Balsida turgan joyini Husnaga ham telefon qildim. Husnaga nima deysiz desam, kelib eshitib ko'rgan, ozgina tayyor bo'lib qoldi dedilar. Keyin bordik, eshitdik. Keyin qachon ekan dedilar, 3-aprelda ekan. Desam, voy, hali bir hafta ham qolmabdi-ku. Tezlashtirib o'zi dedilar, ikkinchi narsagacha dedilar. Ikkinchi narsani ham borib, esa borib, uyga borib, o'zi boshqacha narsa bo'lgan, biz boshqacha narsa qilib Husnaga oldiga olib borganman. Buni ham bir haftada xudo xohlasa ana qilamiz, ulguramiz dedilar. Qildilar. Endi 3-aprel birinchi tur qatnashdik. Endi yalla ansambl o'tiribdi. Endi Aida Nuranovnalar endi ko'p hakamlar o'tirishibdi. Hammada qo'shiqlardan ikki kuplet eshitishdi. Endi men chiqdim. Bir kuplet ham eshitishmadi. Hammadan ikki kuplet eshitdi. Hali shunda doira kashga qaradim, menga mundoq qilishdi dedi. Bo'ldi, rahmat deysiz. Shunda doira kashga qaradim, san dedim, mani olib kelding shu yerga, qo'ltig'imdan tarozim tushib ketdi. Fonogrammani ol dedim. Yoqmadi dedi. Ketdi, sen ketimizdan Abdulla Qurbon yugurib chiqdi. Konkursantlar ketib qolmasa ekansizlar, qabul aka ketib qolmang dedi. Endi oldindan Abdullani ham taniymiz. Keyin tinchlikmi-ki dedi. Konkurs tugadi. Endi o'tganlar, birinchi turdan o'tganlarni o'qishdi. Anvar G'aniyev, Muhabbat G'afurova, yana ko'pchilik Sug'diyona guruhi o'tkir ekanlar. Ikkita qobil bor ekan. Ahmad Aliyev va Ibrohim. O'zi men Ibrohim bilan. Hozir o'shani men aytib beraman nimalarga. Qobiljon qobilga o'tibsiz dedim. Ya siz bo'lsangiz kerak dedim. Aytdim, yo'q, Anjolli. Ahmad Aliyev dedi, ha, o'ka siz o'tibsiz dedim. Qobiljon, mana men bunday qarorim, men Ahmad Aliyev. Siz turg'unlik davrida Ibrohimov edingiz. Hozir siz Ibrohimov bo'lgansiz. Anaqa nima deydi? O'zbekchalashtirishgan. Ha, o'zbek tili. Davlat tili bo'lgan uchun siz Ibrohimovsiz, Ibrohimov emassiz, siz ham o'tdingiz dedi. Birinchi turda. Xursandchilik. Shuning uchun Abdulla Qurbon chiqqan bejiz emas ekan, rahmat ukam dedim, bo'lmasa ketib yuboryotgandim deb. Bexabar qolib, ko'nglingiz suvi. Keyin ikkinchi turdan o'tdik, uchinchi turdan o'tdik, keyin final bosqichi. Bordik, finalga chiqdik. Endi zo'rlar ko'p deydi. Anvar G'aniyev bor, Sug'diyona guruhi yaxshi narsa aytgan, Muhabbat G'ofurova chiroyli narsa, Nodira Ziyaxanovalar juda ko'p endi, 9 ta odam qolgan edi, endi 380 tami, 580 ta odamdan 9 ta odam qolgan. Endi 3-o'rindan boshlanar ekan. E'lon qilish. 3-o'rin, Sug'diyona guruhi. 2-o'rin, Anvar G'aniyev, Muhabbat G'ofurova. 2-o'rinni ham 2 ta odamga berishdi. Keyin 1-o'rin hamda Gran-Pri sohibi, ham 1-o'rin ham Gran-Pri sohibi. Qobiljon, qobil aka, mana turibdi, men o'zi yana haligi aytganimda qo'ltig'imdan tarim tushdi. 2 ta qobildi. Qobil aka desam, siz yo'q qobil aka, bir-birimizni turtyapmiz. Keyin esizdami, men sizga nima dedim? Endi jim qarab turibmiz, ikkalamiz ham 2 ta qobil. Gran-Pri sohibi hamda 1-o'rin sohibi Qobiljon Ibrohimov. Kutilmaganda g'olib. Ikkita ashula o'shanda esa bog' uncha. Qarang, ikkita qo'shiq bir paytda, bir kunda yaratilgan va ikkalasi ham sizning ijodingizdagi eng yaxshi asarlar sifatida qolgan. Tashrif qog'ozingizga aylangan. Qayerda borsangiz shu qo'shiqni so'rashadi, tinglashadi. Va shu qo'shiqlaringizni sog'inishadi ham.
Qobil aka, demak, mana shu katta bir mashhurlik qandaydir bir 15-20 kun, bir oy muddat ichida kelgan ekanda sizga kutilmagan paytda, to'g'rimi? Xo'p, mana endi tanlovda qatnashdingiz, g'olib bo'ldingiz. Mana shu uncha saboq qo'shiqlari xalq orasida, yoshlar orasida ayniqsa juda ham mashhur bo'ldi. Ana undan keyingi voqealar qanaqa kechdi? Endi Qobil Ibrohimov qisqa muddat ichida juda ham mashhur bir insonga aylandi. Yaxshi gap gapirdingiz. Ashi Grand Prix sohibi, birinchi o'rin sohibi, laureat. 10 minutda shu gap chiqdi-da. Ashi xalqlar do'stligi saroyida Qobil sotib olibdi deydi. Anaqani sotib olibdi-ku. Odamlar baribir gapiradi deydi-ku. Qaraqadir 10 minut ichida mish-mish ko'tarildi, keyin gala konsert boshlandi. Gala konsertdan keyin Farux Kanovich o'zlari chiqdilar sahnaga. Hozir men eshitdim orqa varatdan menga yetib kelgan narsa Qobil Ibrohimov bu sovrinni g'oliblikni pulga sotib olibdi degan gap gapirishdi. Qanaqadir yarim soat, bir soat ichida men akamning xotirasini pulga sotmayman. Mashina yaxshi quloqingizga ilib olinglar. Yo'q, endi mana mashhurlik ko'p narsalar olib keldi. Aytaylik, xalq tanidi. Ijodimiz yana kuchaydi. Yana Husnon akam bilan davom ettirdik. Undan ko'p yana yaxshi-yaxshi asarlar yozdilar Husnon akam menga. Endi haligi aytishadi, to'xtab qoldingiz deyishadi. To'xtab qolganimiz sababi o'zimni endi sponsor deyinmi? Xomiy. Xomiyim o'zim akam edilar. O'zimdan katta akam edilar. Akam o'tib qoldilar. Unda to'xtab qoldik. Sponsor yo'q-da endi. Ijod ketaverdi. Sal to'xtash bo'ladi-ku. Pasayish bo'ldi. Ha. Keyin oradan ozroq o'tib otam o'tdilar. Unda to'xtadik. Keyin haligi aytganimdek ishongan bog'im akam bo'lsa-da, ikkinchi ishongan tog'im Husnidan xolik. Keyin Husnidan o'tib qoldilar. Mani bastakorim endi. Mani hamma narsa faqat Husnidan akam boshqa kishi kim yozmagan-da menga. Boshqa bastakorlar bilan ishlamagan, aranjurchilar bilan ishlamagan, faqat Husnidan akam bilan ishlagan. Endi ishlab ko'rdik ko'pchilik boshqa bastakorlar bilan. Endi Husnidan akamdaga yetkazib kelib beribdi menga. Yoziladi ashvilar chetda qolib ketadi. Yoziladi anka chiqib birovga eshittirsangiz, ya baba ana uncha yaxshi deydi ishlar. Mana mana bu narsa yozdim desangiz, ya'ni bahoring yaxshi. Mana bunaqa sho'x narsa qilib desa, yo esobodan o'tursin deyishadi. Endi nima deydi? Keyin ashular ham yozgisi kelmay qolyapti. Qada buni yozsangizda taxmonga kirib ketursa yozsangiz, taxmon aytaylik 289 ta ashula yozganman. Anchagina. Hozirgi mana bugungi kunga kelib 300 dan ortiq. Endi haligi kompyuter o'zingiz bilasizlar, uni sal virus tushib qolsa Windows qilish kerak. Virus tushib qolgan ekan bolalar mani papkamga Windows qo'yishibdi-da. Dasturni boshqatdan o'rnatish kerak bo'lgan. Va shu jarayonda hamma narsa xotiradagi hamma narsa o'chib ketgan. Hamma narsa o'chib ketgan. 289 ta shuni yo'q-da. Ha, boshqa nusxalari bo'lmagan. Boshqa nusxalarini endi haligi aytganingizdek YouTube, YouTubedan undan-bundan qidirib shaxsiy arxivingizdan demak ayrilgansiz. Ha, shuni bir-bir chiqib qolsa kimlardir yozib olgan bo'lar ekan, aniqa telefoniga o'tkazganmi yoki kasetadami yoki disk dista salin kasetura bo'ladi. Shunaqalardan topib bir hozir 80 dan ortiq originallar endi radiodan qidirib topdik. Qobil aka, ochig'ini aytganda hozir xotirjam turib gapiryapsiz, lekin bunaqangi zarbani uncha-muncha ijodkor ko'tarish qiyin. Qancha mehnat bor, qancha vaqt bor buning ichida, qancha aytish mumkin mablag' bor bu qo'shiqlarni yaratilishida-da. To'g'ri. Qanaqa holatga tushgansiz bunda? Endi jonli ijro boshqa narsa, fonogramma boshqa narsa. Mana fonogramma ham yo'qoldi. Endi jonli ijro bor-ku deb bir xayol qildim. Keyin ashularni qaytarib joyiga qo'yib qo'yishchi. Haligi aytganingizdek, hamma narsa kelib mablag'ga taqalib yuradi-da. Endi to'g'ri qiynaldim. Urulada joyiga kelganda so'kish eshitdim. Mana
گپ سوز دوباره که نمی گو کتی نمی کنم می خویدی دیگه گپ سوز دو بود خش نرسم با من گفتی خاک بارم خاک چی خمر چون که کاکل گن جای لرم کوب بود سخل دم ساچو ما خراب کرد از ازدان حیات سنولار تقدر ضربه لرگی قراب گپ برول کیتی ابتدا شده گپ بار که ایرم دوستلار دوستلگی دیده برنش قینچلی کیچه برنش سنوگیچه حیات من اشنو که دوستلار گیدوش که گن پایت لاریز بوگن در بارکی و شو پایت لارده قیردن کچ قوات قیردن ترگیک باگن سوزگی دلده باگن سوزگی من بر بیتاب بولیب کسال خانه که چشتم من کتو که آدم ده که من خالم نخوار آلارم که بولر کنده او کنگیدن آتاده کوتارکنس سیزی کم مدل کوتارکنس عین اون شی ایجاد اینگیز ده پس ایش توختالش بود ترگیم پایت لرده ده باید تو رو کتیب کلار مکنس ایالم آلدم نه فرزند لرم آپا لرم آکوب کلارم آلدم نه کتکان آدم رو بیارم که ایتیلیک ما بگا پا ایت بودشم گیری یو جای نه جمشت عبد عزیم کلیب خوال آلده شاگرد لرم یعنی شاگردم مظفر عبدالعظیم من برینچ شاگرد اولار سیزن شاگرد لرینگیز برینچ شاگردم من مظفر عبدالعظیم خالم ده خوار آلده من دماغ چون که کتمگن جایدن که ایلی دیم ایتیلی که شاگرد لگم بله من کتمگن من دی خیال از بومگن خیالم ده هم بومگن دی اوشلی که ایلی خوبل که نمک هم چلی دیم حالی واو انا قوارمز منا قوارمز دیگن آلدم ده یکنم ده نمیدید هر کنم من ملم بگم بالا کورم من کورم دم هم حالا چه کورم میم آل قوارد تن تلفن ده آن قد تیرسان کنم اخلاقم سان تو خدمت باری کیپ کیتا لیزان دیگه این گپلا با من یادم میاد بار کیپ رم لیکن دماغش بگم کت که آدم لریز یو کلار کنده من خبایت قابل سنده من گپلا نمیشتم بالد قابل سنده دخشت دلشاد بیک دیگه او کیم سوپ قابل که خطر سوز اب میدم نمی کنم چه لگز با ما خبری دیدی یو ما باش خودم نه کتوت من نه حالا گچ کتوت من نه اوش خودم نه امیدین گز نزد میگنس جای لر کلی کوزم بیاش کلی دی خانه خدود اوزی زم یکات کوی دیان چند کوب بوده من اوزی میخواد او یکرپم خانه بودن استان یکات کوی گندی یورو رم اندی خانه دیم اشون چی آشنا واینم اول پرتلارم یانم دیروگم بالله ایمان نه من یاردم تاریخ است این سنگ داشت لرم که لیشته الله که بیاد بیه خصم شد خرم داشت اون روله این دانو آل دیز دی یقین از بار که دانو مری جانگ جان خانگ خان دیگه آشنا خیلی یو کلر کرنه ما شنا خلانه قبل که اوز حیات تا رازگی نقوی این را حالت که چکن آدم لرنه خود سزید کنده گوشه کزگی آشکلا دیگه حالت لر جده هم کب بولده ده یعنی خیص حالت لر تفایلی سیز کزگی هاش آلش که مجبور بگنست ما ققل گن جای لرم ده بولدم ما قابل جای ابراخیم بو بولدم ده اویل گن من دیکی گنه بو نرسه یلدزلی دیدم یلدزلی مشکولی کسال دیدم بولدم من قابل بولدم ایجاد لن تختت بولد و شک کتاش ویلن من باقر کن من گیتر کن بو اویل گن من که یعنی ققل گن جای لرم ده استادلرنه گپ میسیم گوشتی هی گن جایلر اتان هم میت گن گپ لر قن این ده ققل گن جایلرم من این ده تو بلکم ایتی شد ده من هم بلکم حالا اوی گکلو بالر کنسی ده بخلا آمسه کنس کوز گوش کنم قن اتان هم دیم اوشه گپ لنه یعنی خیتتن گپ رسیده من اوشه وش پایت تختت کردم شو نرسانم نیم من دیگه اوزم قابل بوب کتتم دو به من یول دزلی که سال سیز لگن سیز بگم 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 بابونو خاطر کن تن آله یابسیز تن آل بیابرم من خار کنو گو جمده که سال بولو اوزم اتوام هم کس تو جام اوزم اویم ده اوفس کم دا کرسام ایچ کم یو ده خانه دیم من نه خانه با گو جم هم تو قازان خاینات کن و خلالم اون کلگه خنگر خنگر مزه ده خانم شو بالا تیم اشو قابل دیگه آقای نمبر اوز مزه
Adashim, birga ishlaganmiz. U xabar olib turadi. Surat og'aynimiz, u xabar olib turadi. O'zi xabar olib turadiganlar ko'p kutganingiz yo'q. Kutmaganlaringiz keladi, kutganingiz yo'q. Va o'tirib, yana hali ketganimda keladi. Ey deyman, boshqa joyga qarab olaman. Ilib o'tirgan joyimda sekin bo'lib qolaman. Endi ko'pchilik bilmaydi-ku, ichingiz yutib ketaverar ekansiz-da. Qobil aka, ana shunday soxta insonlarga uchrashingizga sabab balki sizning ishonuvchanligingizdir. Hayotga ishonuvchan insonmisiz? Xuddi shunday. Hamma narsaga ishonaman. Hammani o'zingizga yaqin olgansiz va ishonasiz. Shunaqa. Hamma joyda bir xilda yuraveraman-da. Menga aytishadiki, hammaga tishing oqini ko'rsatib turma. Xo'p deyman. Agar unda osiy o'zingizga bo'lib u joy nomidan o'tib ketganda qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib o'tib ketsangiz, ko'rikisi ham kelmadi. Ama çünkü bunda balam bu pitkan mı? Ama onu da bulamadım. Ne? Ben bu şey. Hali ki uşu uşu. Açık samimi buluştu makul kurası hayat. Talstoy'un ikrar naması da şunaka gepler, şunaka fikirler var da kabul ki. Ben dedi, cemiyette kançı yaşı buluşu ki hareket kıyan sarandı. Kançı yaşı faziletlerimi kursat kendim sayın dedi. Beni mazahlaşar, beni üstümden külüşer dedi. Lekin kançı yaman bulsam dedi, şunca hürmet ki layık bulardım. Dokuz oz davrdagi muhti yozadi. Bundan ko'rasiz, o'sha balki jamiyatda doim yaxshi bo'lib yashash qiyin bo'larmikin degan xayolga ham borasiz-da. Bordim. Mag'rurlik ham kerak deb bordim. Xayolga ham bordim. Bo'ldi bunaqa narsalar. Ayni mana shu ko'rinib qolamiz-ku radiochilikda eshitib qolishadi, ko'rib qolishadi. Yana televizorlarda paydo bo'lib qolsammi? İcat kod gerek ama ben korum ama. Ben yaman mı etsem? Ey nanım. Ana kadı. Önmez. Yokmadı mı sen gel etsem? Ya çıkıp yürür bu oldu değil mi? Sor. Ha, gap teki de gap var ki. O yana fayda o kosam galatı değil bu. Kulingiz ki teki de. Ha, sen gel yokmadı mı sen? Ya yürür bu koyar. Rahmat ne? Rahmat, ruxsat bergan uchun rahmat. Va hozir menimcha aynan suhbatimiz avjida va qo'shiq eshitishning fursati ham keldi. Esaboni eshitamizmi? Esabonim. Mayli, Esabon bo'lsa, Esabon. Qobil aka sizga ma'qulmi? Esabon eshitsak. Demak, Esabon qo'shig'i Navruz ayyomida Toshkent telekanaliga taklif qilib, siz yozib olgandik, namoyish etilgan edi. Mana shu qo'shiqni birgalikda tomosha qilamiz. Kanalimiz arxividan. Marhamat. Marhamat, eshitamiz. Ey sabah gün şan uçuran
mana ey sabo qo'shig'ini tingladik. Chindan ohanglari quloqqa xush yoquvchi bir sho'x tarona bo'lgan. Har qancha eshitsak ham qayta-qayta tinglagimiz kelaveradi. Umrboqiy qo'shiqlaringizdan bu sizdan. Bu qo'shiq ham demak Husnu Xoliq bilan hamkorlikda yaratilgan, to'g'rimi? Bu qo'shiqning tarixi haqida ham to'xtalib o'tasizmi ozgina? Bu qo'shiqni G'oya Baxtiyor Toyirovdan chiqqan. Keyin biz boshqacha yo'nalishda qilganmiz-da, keyin Husnu akamga haligi balisida dedim-ku. O'sha yerda Husnu aka mana qanaqa narsa ham bor deganimda, endi bizda musiqa bilan boshlanardi. Hamda endi fano bo'lganda chalib ham ko'rsatib berardim esimda qolgan joylarni. Ha, Husnu aka ham chaqirdilar, kelib eshitib ko'rgin dedilar. Boshqacha boshlandi. Do'lar-do'lar, ulush boshlandi shekilli. Ashula qanoqa, samsi chidab turdilar. Tararam, tararam, tararam. Ashula qani sam tararam tushadi-yu. Keyin baraban ketdi, rum pakkatim bunlarni tavla, rum pakkam. Ha, qani qani sam, taqildilar. Shunday aytdim-da. Bitta kirganda aytib chiqqanman esa bor. Bitta dublda yozilgan. Bitta dublda yozilgan, keyin dublini aytasanmi deganda, Husnaga aytayman desam, yo bo'ladi deganlar-da. Bir-birimizni ijodiy tortishuvlar zo'r bo'lganda Husnu aka bilan haqiqatda. Mana hozir ustozingizni professionalliklarini, o'sha mahoratlarini ko'p bor e'tirof etyapsiz. Umuman inson sifatida qanday shaxs bo'lgan Husnuddin Xoliqov siz uchun? Men aka dedim-da. Men ko'pchilik Husnuddin, Husnu aka, Husnu aka deydi-ku. Men aka dedim-da. Chunki akadek bo'lib ketgan edi. Ularni tabiatlari ko'rmaganman boshqa insondada. Mana Husnu aka desa menga uzoq tuyulib ketardi. Aka desam qanaqadir yaqin. Endi ko'p ishlaganmiz, ko'p nima deydi, dardlarni birga ko'rdik. Haligi aytganda og'ir kunlarni birga ko'rdik Husnu aka bilan. Qani edi bo'lsalar. Eslaydigan narsalarimiz juda ko'p. Hozir mana ko'nglimga kelgan o'ylardan bittasi, o'zingiz mana aytdingiz. Qobil sindi deganlar bo'ldi dedingizda, ehtimol o'sha qobil sindi degan gaplar chiqishiga va ma'lum ma'noda mana shu sinish darajasiga yaqinlashib kelib qolganingizga, Husnu Xoliqovda bevaqt vafot etgani katta ta'sir ko'rsatgan bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim-da. Juda katta ta'sir bo'lgan. Hammamiz Husnu aka bilan bilaydik-da, Otabek Madrahimov, men, Sohob akam, akalari, keyin bizani mana shu etaylik bitta hozir sizlarda ijod qilayotgan Nodir Komilov, Dilxush, Xurshid. Hammamiz birga edik, bitta jamoa bo'lib ishlaganmiz edi. Demoqchimanki, ularni yo'qotish endicha bir boshqa. Qattiq katta narsa yo'qotganman, nima? Haligi aytganimda, men buni kamsitish emas, bu boshqa bastakorlarni aranjirovkalarni kamsitish emas. Endi Husnu aka meni ichimdagini bilardilar-da. Man o'zimni ham yo'qotdim. Aynan shuni so'ramoqchi edim. Mana Husnu Xoliqovni yo'qotish ma'lum ma'noda vaqtincha qaysi bir muddatga bo'lsa ham shu yo'lingizni ham yo'qotishingizga sabab bo'ldimi deyman. Shunaqa bo'ldi-da. O'zimni ham yo'qotdim, yo'limni ham yo'qotdim. Endi har xil bastakor bor-ku. U o'zini yo'nalishga solgisi keladi. Bu kimdir maqomga, kimdir klassikaga, kimdir etiklar, pop, kimdir popsa, kimdir regi. Husnu aka meni nima qilmoqchi bo'lganimni, Husnu aka qanaqa narsa qildim desam, o'sha eshitdilar, mablag' qilsak-chi dedilar. Men bilaman-ku Husnu aka noto'g'ri gap gapirmaydi. Mana shunaqa. Endi Husnu aka darsini olgan odam kam bo'lmaydi-da. Qobil aka, teatr arboblarida shunday gap bor, yaxshi bilasiz. Ya'ni sahnada miltiq osilganmi, demak u otilishi kerak degan. Bugun ham mana suhbatimizga doira bilan kelgansizlar. Ha. Men ochig'i doira jo'rligida qaysi qo'shiqni so'rashni ham bilmayapman, lekin mana qaysi qo'shiqni ijro etib bermoqchisiz hozir? Premyera qilaymi? Albatta. Bemalol. Hali kichkim eshitmagan. Juda ham yaxshi bo'lardi. Ha. Endi hali kichkim quloqiga yetmagan. Aranjirovkasi ham bo'lmagan. Endi harakatdan. Mhm.
yaşırdı yarın bir vafa menge bakmadı. Gözlerini yaşırdı yarın bir vafa menge bakmadı. Özgelerge kaşını kakıp bağrı taş menge kalkmadı. İzlerden kalmasaydın sevip süre kalmasaydın unge bakıp duymasaydın menge bakmadı. İzlerden kalmasaydın sevip süre tolmasaydın unge bakıp duymasaydın menge bakmadı. Kapsam diymen uzige lal bulsaydım suzige lal etti o izige menge bakmadı. Başka narsalar. Yani daireyi kesek usul çalmıyor ama değil mi? Albatta.